Farosatsizlarcha aytamiz: yuzingizda dog'ingizga mana bunaqa qiling. Shunday insonlar bor, savol berish farosati yo'q, o'ylamaydi. Mana yuzingizda dog'ingiz bor, u biladi, siz aytmasangiz ham o'sha narsani juda yaxshi his qiladi, ko'radi, har kun oynaga qaraydi. Lekin biz farasotsizlarcha aytamiz: yuzingizda dog'ingizga mana bunaqa qiling. Aqllilik qilishga harakat qilishadi ko'pchilik. Bu meni eng og'riqli nuqtamda. Hamma qarab, menga sepkiling bor a deydi. Men sepkilim borligini bilganman, ko'rganman, oynaga qarayman. O'zimdan ham ko'ra odamlar menga rosa bosim o'tkazgan, ishoninglar. O'sha odamlarni gapi deb hatto kosmetologga borib, yuzimni kuydirishgacha borishga harakat. Yuzda угри li bor, dog' ayollar keladi, ularda ham xuddi shu muammo, yuzidagi muammo qolib ketadida. Odamlarni gapi: meni yuzim qachon yaxshi bo'ladi? Birinchi o'shani gapini unutinglar, qaramanglar o'shanaqa gaplarga. Hurmatli savol beruvchilarga, o'ylab savol beringlar. Ular sizlar ko'rgan narsani ko'ryapti va ular keragidan ham ortiq harakat qilyapti. Faqat hamma narsa yoki kosmetikaga, yoki dermatologga, yoki kosmetologga bog'liq emas, bu narsani hech qachon unutmanglar.